assalomu alaykum xayrli kun hurmatli qadrli qadrdonlar yaxshimisizlar tuzukmisizlar mana bizani donlarimiz yana keldi yangilari xudo xohlasa inshaalloh mana shu donlar hammasi qushlar uchun foydali donlar maslantiradigan stoykada qiladigan mana mana bu qushlarimiz doni bilsanglar bu mana italyanskiй donlar bularni bozorida bir yuz qirq ming bir yuz o'ttiz ming sotishyapti kilosini bizada to'qson ming so'm kilosi yarim kilo ham bor mana qirq besh ming so'mdan bu kecha kechqurun kelgan donlar bular mana xudo xohlasa javobi bilan shuni ichida hamma narsani yeydi yovvoyi qushlar yani kokil sava norchilar hammasiga kerakli mana minerallarimiz ham keldi mana xudo xohlasa minerallarimiz o'n besh ming so'mdan belgitskiy minerallar dengizdan toza tabiiy mahsulotlar chigqanoq dengiz tagidai qumlar de shunga o'xshash dengiz tagida de nimaiki bo'lsa o'sha narsadan tayinlangan spes bu o'zimizani baytal emas bu mana mana bu yerda yana kanareyka uchun kanareykani maslantirish uchun kanareykani stoykasi uchun kanareyka uchun vitaminlar har xil mana kelgan yana ichida ko'rsanglar bittalab qanaqa donlari borligini ko'rasizlar bu donimizni narxi kilosi qirq ming so'mdan beryapmiz javobi bilan buni i доставка mavjud shahar bo'ylab yetkazib beramiz xudo xohlasa har bir olgan mahsulotinglar xudo xohlasa kafolatlangan mahsulotlar bo'ladi bu mana mana bu buni kilosi yetmish ming so'm bu bu yam, yavayage, ham yovvoyiga ham kanareykaga edi bu donimiz hozir bu yerda mana faqat kanareyka uchun mana yarim kilodan fasovka qilganmiz yigirma yarim kilosi bir kilosi qirq ming so'm turadi buni ichini bemalol olib borib labaratoriya qilsanglar bo'ladi buni ichida nima donligi borligini bilasizlar kanareyka uchun juda yam foydali kanareykani maslantirishiga kanareykani baquvvat qilishiga kanareyka uchun mana mana shu yerda dollarimiz kelgan mana ma bunisi o'sha aytganimizdek yovvoy qushda ya'ni kokl savalarimizga norchilarimizga efфeктni bir yuz o'ttiz ming bir yuz qirq ming hamma joyda har xil sotilayotgan don bizada to'qson ming so'mdan mana bemalol raqobatlashamiz buni atxod chiqarmaydi hammasini yeydi buni qush mazza qilib sevib iste'mol qiladi buni bu ham qushlarni maslantirishga sayrog'ini o'tkir qilishga chakagini baqavvat qilishga bu donlar ham xudo xohlasa bir biridan chiroyli mana shu mineralimiz обязательnо kerak bu qushlarga judayam kerakli ozuqa bu hozir bizadan shu minerallarni insonlar shu minerallarni olishyapti kilolab masalan kilosi qanchadir olishadi shuni bunga o'zimizdan turpoq ko'mir tuxumi maydalangani ko'chadagi qum shularni solishyaptida bir kiloni ikki kilo qilib sotishyapti bu yaxshi masda bu bizaniki toza kafolatlangan biligicheski yuz foiz javobi bilan xudo xohlasa mana inshaalloh ko'rib olasizlar javob beramiz hammasiga bu yerda bir xil ikki xil uch xil narsa emas bu yerda bu yerda juda ham soni ko'p imini qush mazza qilib iste'mol qiladigan man o'zim ham qushlarimga shundan beraman mana shu donlardan olsanglar xudo xohlasa ancha qushlar yaxshi bo'ladi sosстоянияsi ham hammasi zo'r bo'ladi qushlar uchun rahmat kuninglar yaxshi o'tsin sizlar bilan sayroq qushlar kanali bizani ya'ni zo magazinimiz zo marketimizga ulansanglar juda yam foydali narxlarda xarid qilasizlar qapaslar donlar har xil qushga nimaiki kerak bo'lsa mushuklarga nima kerak bo'lsa hamma narsamiz bor bizaga ulanish juda yam oson zo market kanalimizga youtube bosh sahifasiga kirsanglar telegram ssilkasi turibdi zo marketni bosasizlar ulanasizlar mabodo ulanmayotganlar mana bizlar bilan bog'lanish uchun mana telefon raqamimiz 93 uch bilan besh yuz yetmish nol nol oltmish qaytaraman to'qson uch bilan besh yuz yetmish nol nol oltmish telefon raqamiga murojaat qilsanglar hamma narsa mavjud bizada xudo xohlasa доставка ham bor masxar qora semechka tozalari bular hammasi xudo xohlasa javobi bilan inshaolloh kuninglar yaxshi o'tsin rahmat hammanlarga e'tibor uchun